nafsizga yoqmaydigan ishlarni qilasiz, endi jannatga borasiz. Zakot berasiz, sadaqa berasiz, qilgan topgan pulingizdan, ittaman uyqusidan voz kechib bomdodga turasiz, roza tutasiz sig'i kunida. Jannatga kirishligi uchun inson nafsiga yoqmaydigan mana shu ishlarni qilishligi kerak. Va huffatin naru bi shahawat. Jahannam esa shahovatlar bilan o'rab qo'yilgan. Nafsiz nimani xohlasa, shuni qilaring, jahannamga olib boradi. Yengil kunda banda alhamdulillah deydi. Mashaqqatli kunlarda-chi? Ey Alloh, men senga nima yozdim deydimi? Demaydimi? Shuncha aytamiz, boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum, hurmatli bizni ko'rtirgan yaxshi insonlar. Mana shu Ramazon degan ukamizga alhamdulillah mana 60 ming so'm yig'ilib, inshaalloh topshiriladi. Bu ukamiz Toshkentda operatsiya bo'lish kerak. Bunga mana 2000 dollarcha pul kerak edi. Inshaalloh shunga yanada yordam beruvchilar bo'lsa, bismillah. Oki ma'lumot uchun 704 bilan 79-74-79 da WhatsApplarimiz bor. Alloh uchun yordam beraman degan aka-uka, opa-singillar bo'lsa, bismillah. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Astagfirullah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakaralloha katira. Haqiq sizlar uchun Allohning payg'ambarini fe'l-atvorida sizlarga go'zal ibrat namuna bor. Kimga? Liman kana yarjulloha. Allohdan umidi bo'lgan. Allohdan umid qilgan. Hamda oxirat kunidan Allohdan umidi bo'lgan va Allohni ko'p eslagan kishilar uchun Muhammad alayhisolatu vasallamni fe'lida, hayotida ibrat namuna bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahoba ikromlari. Alloh azza va jalla o'zi tanlab olgan avlod. Bu shunday avlodki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ular hamroh bo'lishliklarini Robbimiz o'zi xohladi. Avvalgi darslarimizda aytib o'tganimizdek, muayyan shaxsiyatlarga, odamlarga qarab berganlik insonning tabiatidagi bor narsa. Islomiy huquqlarni kitobdan o'qib o'rganish mumkin, ma'ruzalarda eshitib o'rganish mumkin. Ammo ularni ana shu islomiy huquqlarni muayyan kishilarning shaxsiyatlarida mujassad bo'lganini ko'rish buni ta'siri kattaroq bo'ladi. Ya'ni o'zingizga ibrat namunada bilgan, kumirda bilgan odamda bor bo'lishligi sizga ko'proq ta'sir qiladi. Ayrim ulamolar siyratni, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotini o'qib o'rganishlikni farz deyishadi. Chunki Muhammad alayhi vasallam tirik Qur'on bo'lganlar. Muhammad alayhi vasallamning hayoti tirik Qur'on. Oysha onamiz roziyallohu anhodan so'rashgan edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xulqi haqida. Kana xuluquhu al-Qur'an. Rasulullohning axloqi Qur'on edi deb javob bergan edi. Agar biz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni va u zotning sahobalarini siyratlarini o'qib o'rganar ekanmiz, mana shu bir ulug' qahramonlarning hayotlarini o'qib o'rganar ekanmiz, maqsadimizga yetamiz. Aks holda yeta olmaymiz. Bugungi darsimiz Ja'far at-Toyyar. Payg'ambarimiz aytganlar, Ja'farni ko'rdim, jannatda edi, ikkita qanoti bor edi, undan qanoq turar edi, jannatdan istagan joyda uchib yurardi. Ja'far at-Toyyar. Baro ibn Azib roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Imom Buxoriydan va Termiziydan keltirilgan hadis. Rasululloh Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhuga qarab, "Sen mening xalqimga va xulqimga o'xshading." Ya'ni xalqim degani yaralishim degani. "Sen meni xalqimga va xulqimga o'xshading." Albatta bu Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu uchun ulkan sharaf edi. "Xulqing ham menga o'xshaydi, o'zingni ko'rinishing ham menga o'xshaydi," deydi Rasululloh. Sirat ulamolari aytadi, Bani Abdumannof urug'ida 5 kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'xshab ketar edi. Hatto ko'zi xiroroq odamlar Rasulullohni shu kishilar bilan adashtirib ham yuborishar edi. Ularning birinchisi Abu Sufyon ibn Xoris ibn Abdul Muttolib. Abdul Muttolibning o'g'li
Horisning o'g'li Abu Sufyon. Bu Abu Sufyon ibn Harb emas. Banu Umayyani sayyid emas. Ikkinchisi Qusum ibn Abbos. Payg'ambarimizning amakisi Abbos roziyallohu anhuning o'g'li. Uchinchisi Soyib ibn Ubayd ibn Abdi Yazid ibn Hoshim. Imom Shofiyning bobosi bo'lar ekan shu odam. To'rtinchisi Hasan ibn Ali roziyallohu anhu. Rasulullohning nabirasi. Va beshincisi Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu. Mana shu 5 ta odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'xshab ketishadi. Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu islomga birinchilardan bo'lib kirgan kishi edi. Ja'far ibn Abi Talib bilasizlar, Ali roziyallohu anhuni akasi bo'lgan, o'rtasida 10 yosh farq bo'lgan. Demak, Ja'far roziyallohu anhu Ali ibn Abi Talibdan 10 yosh katta bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nubuvvat kelib, payg'ambar bo'lganidan keyin u zotga birinchilardan bo'lib iymon keltirgan kishi bu Ja'far ibn Abi Talib va uning ayoli Asmo binti Umays roziyallohu anhu edilar. Hali Rasululloh Arqom hovlisiga kirmasidan avval Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning da'vati sharofati bilan Ja'far roziyallohu anhu musulmonlar safiga qo'shildi. Kitoblarda keltirilishicha 32-chi yoki 33-chi bo'lib iymon keltirgan edi. 32-chi yoki 33-chi kishi bo'lib. Demak, Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu yoshligida iymonga keldi. Endi bir insonni yoshligidan iymonda bo'lishi, to'g'ri ulg'ayishi bu katta narsa. Chunki yoshligidan iymonga kelgan, iymonda yashagan odam bilan yoshi keksayib qolgandan keyin iymon yo'liga yurgan kishining o'rtasida farq bor. Albatta, ikkalasiga ham Alloh taolo xayriyatni al-husnoni va'da qilgan. Kishi yoshligidan iymonga yursa, ish tolayotganda, mehnat tolayotganda, kasb tolayotganda adashmaydi. Oila qurayotganda, o'ziga turmush o'rtog'ini tolayotganda adashmaydi. Halol haromni tanigan, erini haqqa yurishiga yordam beradigan juftni istashlikka harakat qiladi. O'lchovi aniq, me'yori aniq. Agar kishi yoshligidan Allohni tanisa, juda katta xayriyatga ega bo'ladi va juda ko'p qoqilishlardan saqlanadi. Alloh taolaning roziligi birinchi o'rinda turish kerak degan fikr bilan ulg'aysa bola. Qanday odam bo'ladi bu? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisini unutmaylik. Ightanim xomsan qobila xomsin deganlar Rasululloh. 5 ta narsani 5 ta narsadan avval g'animat bilinglar. Keksalik kelmasidan avval yoshlikda qadriga yetinglar. Kasallik yetib qolishlikdan avval sog'lig'ini qadriga yetinglar. Faqirlik kelishdan avval badavlatlik, ya'ni boylikni qadriga yetinglar. Bir ish bilan mashg'ul bo'lib qolishdan avval bo'sh vaqtni qadriga yetinglar. O'lim yetmasidan avval tiriklikni qadriga yetinglar. Shuning uchun qarib qolgandan keyin inson ko'p narsalardan to'silib qoladi. Ko'p narsadan to'silib qoladi, ammo yoshlikda bu narsalarga imkoniyat katta bo'ladi. Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu Abu Talibning o'g'li. Abu Talib bilasizlar Qurayshning sayyidi bo'lgan. Garchi kambag'al bo'lsa ham qavmining sayyidi bo'lgan. Qaranglar, pul yo'q bo'lsa ham sayyid bo'lavergan ekan. Qavmining ulug'i, qavmining peshqadami, qavmining rahbari bo'lavergan ekan. Albatta boy bo'lish shart bo'lmagan ekan. Endi zamonlarda qaranglar, pul olmasa hech kim emas-da. Donishmand bo'lmaydimi? Bizning zamonda shunaqa bo'lib qoldi. Lekin avvalda unaqa emas edi ekan. Endi otasi qavmining sayyidi bo'lgandan keyin otasining ishlarini ko'rib ulg'aydi. Abu Talib o'zini qavmini boyligi bilan boshqargan emas. Mol-mulki bilan emas. Aql zakovati bilan, fahm idroki bilan. Endi qarang, Abu Talib o'zi shunday bir ulug' martabali kishi bo'lsa ham kambag'al bo'lgan ekan, tirishligi qiyin bo'lgan ekan. Ana shu tirishligi qiyin bo'lib qolgan paytda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini amakisi Abbos roziyallohu anhuga, u paytda musulmon bo'lmaydi, kelib aytadiki, meni amakim Abu Talib, sizni akangiz tirishligi qiyin bo'lib qopti. Borib, bolalardan bitta-bittasini olib, o'zimizni uyimizga olib ketib, tarbiyalab, yordam bersak deganida Abbos ko'nadi. Shunda Abu Talib aytadi, o'g'lim Aqil o'zimga qolsa, qolganlarni mayli olaveringlar. Shunda Abbos Ja'far ibn Abi Talibni olib ketdi uyga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali ibn Abi Talibni olib ketdilar. Shunday qilib, Ja'far ibn Abi Talib amakisi Abbosni uyida bir muddat yashagan bo'ldi. Avvalgi musulmonlarga yetgan aziyat Ja'far ibn Abi Talib va uning ayoliga ham yetdi.
Alloh taolo musulmonlarni mana shunday bir Qurayshning aziyatlari bilan sinadi. Endi bir tasavvur qilib ko'raylik-da. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hech kim qarshilik qilmasa. Faqat sahoba bo'lsa hamma. Unda qana bo'ladi? Alloh azza va jalla sahobalarni va payg'ambarimizni mushriklar va kofirlar yo'q bo'lgan asrda yaratishlikka qodir emasmidi? Qodir edi. Tasavvur qilib ko'raylik. Bitta mamlakatda Rasululloh va sahobalar ko'pchiligini tashkil qilishadi. Da'vat yoyiladi, hamma iymonga keladi, hamma bir-birini yaxshi ko'radi, hech kim bir-birini urushmaydi. Hijrat yo'q, masxara yo'q, yurtidan quvilishlik yo'q, azoblar yo'q. Shunday bo'lsa, bular ham o'zini davrini yashab o'tib ketar edi, bo'ldi. Agar bunday bo'lganida siz bilan bizga bular qanday qilib ibrat bo'la olardi? Alloh taolo bunday bo'lishini xohlamadi. Qur'onda marhamat qiladi, istaydi billah. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنْسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Shuningdek, har bir payg'ambar uchun insu jindan bo'lgan shaytonlarni dushman qilib qo'ydik. Ular bir-birlarini aldash uchun go'zal, yaltiroq so'zlar bilan vasvasa qiladilar. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Agar Parvardigoringiz xohlaganida edi, unday qilmagan bo'lar edilar. Bas ularni tuhmat bo'xtonlari bilan birga tark qiling. Demak, shu aziyatlarning bo'lishigini Alloh taolo o'zi xohladi. Toki musulmonlar nima bo'lsin, imtihondan o'tsin, sinovdan o'tsin. Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu iymon yo'liga qadam qo'yar ekan, bu yo'l mashaqqatlar bilan o'ralgan ekanligini yaxshi bilardi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar: Huffatil jannatu bil makarih. Jannat insonni nafsiga makruh bo'lgan narsalar bilan o'rab qo'yilgan. Nafsingizga yoqmaydigan ishlarni qilasiz, ina jannatga borasiz. Zakot berasiz, sadaqa berasiz, qilgan topgan pulingizdan, ittaman uyqusidan voz kechib bomdodga turasiz, roza tutasiz sig'i kunida. Jannatga kirishig uchun inson nafsiga yoqmaydigan mana shu ishlarni qilishligi kerak. Va huffatin naru bis shahawat. Jahannam esa shahovatlar bilan o'rab qo'yilgan. Nafsingiz nimani xohlasa, shuni qilaring, jahannamga olib boradi. Ja'far roziyallohu anhu bu yo'l mashaqqatlar bilan to'la ekanligini yaxshi bilar edi. Ko'rinda Ali ibn Abi Talibning bir so'zini keltiramiz. Bu ulug' sahobat ekanki, biron amal qilmasdan jannat talabida bo'lish gunoh va Allohni masxara qilishdir. Qaytaramiz, hech qanaqa amal qilmasdan jannat talabida bo'lgan odam gunohkor odam va Allohni masxara qilayotgan odam. Qanday qilib inson biron bir harakatsiz, amalsiz jannatni orzusida bo'ladi? Mana bir hadis o'qib beraman. Agar shu hadisni tushunsak, yaxshilab idrok qilsak, hayotimizga tatbiq qilsak, hayotimiz boshqacharoq bo'lamidi ekanda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Ibn Mojaning sunanlarida keltirilgan hadis: Qala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallama al-kayyisu man dana nafsahu va amila lima ba'da al-maut. Xushyor kishi dedilar Rasululloh. Nafsini sindirgan va o'limdan keyingi kunga amal tayyorgarlik qilgan kishidir. Eng xushyor odam kim ekan? Eng xushyor odam kim ekan? Nafsini sindirgan va o'limdan keyingi bo'ladigan kunga tayyorgarlik ko'rgan odam. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha summa tamanna ala Alloh. Ojiz esa nafsini havosiga ergashtirib keyin Allohdan umid qilgan kishidir. Ya'ni Alloh kechiradi. Hamma qilyapti-yu. Alloh g'ofurur rohimu, kechiradi-yu. Hech narsa qilmaydi, Allohdan umid qiladi. Mana shu odam ojiz bo'ladi. Shu hadisni tushunaylik yaxshilab. Nafsimizni sindiryapmizmi? O'limdan keyingi narsaga harakat qilyapmizmi? O'limdan keyingi kunga hisob kitobga targ'alik qilyapmizmi? Demak, biz xushyor odammiz. Va illo ojizmiz. Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu Habashistonga hijrat qilgan musulmonlar qatorida bor edi. Bilasizlar, Makkada da'vat oshkor bo'lganidan keyin Quraysh mushriklarini musulmonlarga beradigan aziyatlari haddan oshib ketdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarga agar xohlasanglar Habashistonga hijrat qilinglar deb ruxsat berdilar. Chunki u yerda shunday podshoh bor, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi. Shunda Rasulullohning mana shu ruxsatidan keyin bir to'p
musulmonlar Habaistonga hijrat qilishdi. Ana shularning qatorida Ja'far ibn Abi Talib o'zining ayoli Asmo bint Umays ham bor edi. Ular Habaiston yeriga kelganlaridan keyin yo'qotib qo'yishgan xotirjamligini topishdi. Chunki iymonga kelgan kunidan boshlab Qurayshdan aziyat, masxaralar, ozorlar, azoblar ko'rib yashashgan edi. Mana endi Habaistonga kelgandan keyin tinch bo'lib qolishdi. Xotirjamlik va ibodat halovatiga erishdi. Ularga aziyat beradigan, ularni xorlaydigan kofirlar yo'q. Alloh taolo bandasini sinaydi. Yengillik bilan ham sinaydi, mashaqqat bilan ham sinaydi. Mana keyingi davrda sahobalar boy badolat o'tib ketishdi. Dunyoda haqiqiy qo'lini uzatsa yetadigan bo'lib ketdi. Qo'lida ham iqtisodiy, ham harbiy, ham siyosiy quvvatga ega bo'lishdi. U ham sinov bo'ldi, avvalgi mashaqqatlar sinov bo'lganidek. Yengil kunda banda alhamdulillah deydi. Mashaqqatli kunlarda-chi? Ey Alloh, men senga nima yozdim deydimi? Demaydimi? Shuning uchun aytamiz, boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Qaytaramiz. Bir kishini boy badolat bo'lganligi Alloh uni mukofotlagan emas. Bu ham sinov. Kambag'al qilib qo'ygani jazolagan emas. Bu ham sinov. Ikkalasi nima ekan? Demak, haqiqiy mu'min, musulmon Alloh unga yengil kun berganda ham alhamdulillah deydi, sinov mashaqqat berganda ham Robbisiga hamd aytadi. Musulmonlar Habaiston yeriga bir jamoa musulmonlar yetib borishdi. Tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalikni topishdi, lekin Quraysh mushriklari ularni ana shu joyda qoldirishini xohlashmadi. Olib kelishlik uchun o'zlaridan bo'lgan ikkita aqlli, hushyor, daho insonlardan Amr ibn al-As va Abdulloh ibn Abi Robiyalarni jo'natishdi. Ular borib musulmonlarni qaytarib olib kelishligi kerak. Endi ana shu Habaistonda bo'lgan qissani ana shu muhojirlar orasida bo'lgan Ummu Saloma roziyallohu anha siz bilan bizga shu qissani so'zlab beradi. Ummu Saloma roziyallohu anha aytadi. Habaiston yeriga kelib, xotirjamlik va yaxshilikka yetdik. Dinimizda xotirjam bo'ldik. Aziyatlanmasdan, o'zimiz yoqtirmagan narsani eshitmasdan xotirjamlik bilan Robbimizga ibodat qildik. Quraysh o'zining ikki kishisini Habaistonga yuborishdi. Ular Amr ibn al-As va Abdulloh ibn Abi Robiyalar edi. Ikkisi ham aqlli va zaki kishi edilar. Qurayshliklar o'z elchilariga Makkadagi eng yaxshi, nodir narsalardan Habaiston podshohi va uning ayonlariga berish uchun hadiyalar taqdim qilishda o'ta saxiylik ko'rsatishdi. Ular Habaistonliklar yaxshi ko'radigan hadiyalarni olib kelishdi. Podshohga uchrashdan, podshohga maqsadini aytishdan avval podshohning atrofida turadigan kishilarga, maslahatchilariga, bitriqlariga patriarx degani bo'ladi bizning tilda, poplariga uchrab hadiyalarni berib maqsadini aytishdi. Ya'ni ertaga podshoh bu musulmonlar ishida hukm chiqarayotganda bizga qodinga yopib aytib qo'yasizlar. Ular rozi bo'lib hadiyalarni qabul qilishdi. Ya'ni Amr ibn al-As musulmonlarni Najjoshi ularga shundayla topshirib qo'yishini, o'rtada savol javob qilmasligini xohlagan edi. Ya'ni makr qilgan edi. Innahum yakiduna kayda va akidu kayda. Albatta ular makr hila nayrang qilurlar, men ham bir hila qilurman. Va makaru va makaralloh vallohu xoyrul makirin. Ular ham makr qildi deydi Alloh Qur'onda. Alloh ham makr qildi. Demak, din dushmanlari birodarlar makr qiladi, nayrang qiladi. Dinni yo'q qilishligi uchun. Yuriduna li yutfi'u nurallohi bi afwahihim. Ular Allohning nurini og'izlari bilan puydab o'chirmoqchi bo'lishadi. Vallohu mutimmu nurihi. Alloh taolo o'zini nurini tamomiga, kamoliga yetkazadi, garchi kofirlarga, mushriklarga yoqmasa ham. Alloh taolo aytadi, astaydu billah, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Albatta kofir bo'lgan kimsalar mol va dunyolarini Allohning yo'lidan to'sish uchun ishlatishadi. Qo'lida 3-4 chaqasi bor akalar, qilayotgan tijoratlarga qaranglar. Solayotgan imoratlarga qaranglar. Arendaga berayotgan paytingizda shu imoratni nimalar qilinadi shu yerda? Shunga ham qaranglar. Kofir bo'lgan kimsalar mol va dunyolarini Allohning yo'lidan to'sishlik uchun ishlatadi deganda, shuni tayiga kirib qolmanglar sizlar ham. Siz qurib topshirib qo'ygan arendada latoxona qilmayaptimi? National klub qilmayaptimi?
kofir bo'lgan kimsalar o'zlarini moli dunyolarini Allohning yo'lidan to'sishlik uchun ishlatishadi. Endi mu'minlar qayga safarishini juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun qarab qo'yinglar. Qarab qo'yinglar. Amr ibn al-As o'zini hamrohi bilan Najjoshining oldiga kirdi va dedi: "Ey podshoh, sizning yurtingizga bir to'p ahmoq yoshlarimiz kelib olishgan. Bir yangi dinni o'zlariga tutib olishganki, uni biz ham, sizlar ham bilmaysizlar. Bizning dinimizni tark qilishdi va sizlarning diningizga ham kirishmadi. Ularni bizga qaytarib berishingizni so'ranib, ularning otalari, amakilari va qarindoshlari bizni sizning yoningizga yuborishdi. Bas, ular qilgan fitnani nima ekanini ular o'zlarini qarindoshlari, Makkadagilar boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilishadi" dedi. Maqsadini aytdi. Najjoshi yonidagi bitriqlariga, maslahatchilariga qaraganida ular: "Ey podshoh, bular to'g'ri aytishdi. Albatta ular bularning qavmlari, ularning ishlarini boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilishadi. Ularni qaytarib bering, ishlarini o'zlari ko'rsin" dedi. Najjoshi g'azablanib turib: "Aniqlab keyin ko'ramiz" dedi. Najjoshi bunga ko'nmadi. Rasululloh bekarga aytmagan edilar: "Habashistonga hijrat qilinglar. Fa inna fiha malikan la yuzlamu indahu ahad." Habashistonda shunday bir podshoh bor, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi degan edilar. Rasulullohning gumoni to'g'ri edi. Rasulullohning gumoni to'g'ri edi. Robbimiz bizdan birodarlar, agar hukm chiqaruvchi bo'lsak, ikki tomon odam o'rtasida adolat bilan hukm chiqarishimizni talab qilgan. Va in hakamta fahkum baynahum bil qist innalloha yuhibbul muqsitin. O'zi qiyomatga borganda bir inson to'rtta odamga boshliq bo'lganiga pushaymon edi. Agar adolat bilan ish qilmagan bo'lsa. Ikkita odamning o'rtasida qozi bo'lganiga pushaymon edi. Agar adolat bilan hukm qilmagan bo'lsa. Agar hukm qilsangiz, o'rtalarida adolat bilan hukm qiling. Albatta Alloh adolat qiluvchilarni sevadi. Ummu Salama roziyallohu anha davom etadi. Najjoshi ularning so'zini eshitib, g'azablanib dedi. Ularni chaqirtirib, ishlari haqida so'ramasdan avval ularni hech kimga topshirmayman. So'ngra musulmonlarni chaqirtirdi. Ummu Salama roziyallohu anha davom etadi. Uning yoniga borishdan avval yig'ildik. Bir-birimizga podshoh sizlardan diniylar haqida so'raydi. Iymon keltirgan narsalarda ochiq aytinglar. Podshohga Ja'far ibn Abi Talib gapirsin deyishdi. Bularning ichida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga eng yaqin bo'lgan kishi kim edi? Ja'far ibn Abi Talib edi. Boshlig'i gapiradi, qolganlar jim turadi. Keyin Najjoshining huzuriga bordik. Uning o'ng va chap tarafida uning bitriqlari kitoblarni ochib turishar edi. Poplari. Podshoh so'radi: "O'zingizga tutib olgan bu yangi din qanday din? U sababli qavmingizni dinini tark qilibsiz, meni dinimga ham kirmayapsizlar, boshqa bir ma'lum bo'lgan biror bir millatni diniga ham kirmayapsizlar." Mana endi Ja'far ibn Abi Talib hammaning nomidan gapiradi. 26-27 ga kirgan bola Habashistonda katta mamlakatda podshohining oldiga kirib, yana nimani bayon qilish kerak bilasizlarmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan risolatni qisqa, sodda, lo'nda qilib yetkazib qo'yish kerak. Rasulullohning elchisi bu kishi. Ja'far roziyallohu anhu aytdi: "Ey podshoh, biz sanamlarga ibodat qiladigan bir qavm edik. O'laksalarni yeridik. Fahsh, ma'siyat va fujurlarni qilar edik. Qarindoshchilik va qo'shnichilikni uzar edik. Odamlarga aziyatlar yetkazar edik. Oralarimizda kuchlilar zaiflarga zulm qilar edi. Shu vaqtda bizlarga qavmimizning eng nasabli, sharaflilaridan bo'lgan bir kishi Robbimiz tomonidan risolatni olib keldi. Bizlar u kishining rozgo'yligi, omonatdorligi va iffatli ekanini bilar edik. U bizlarni yagona Allohga ibodat qilishimizga, but va sanamlarni tark qilishga, qarindoshlikni qoyim qilishga, go'zal axloqli bo'lishga, ma'siyat va fahshni tark qilishga buyurdilar. Qotillikdan, yetimlarni molini yeyishdan, pokiza ayollarga tuhmat qilishdan qaytardilar. U zot bizlarni namozga, ro'zaga buyurdilar." Bironta oshcha narsa bormi? Yo'q. Biror narsa qo'shish kerakmi? Yo'q. Biz u zotni tasdiqladik. U zot Alloh huzuridan olib kelgan narsaga ergashdik.
Halol degan narsani halol dedik, harom degan narsani harom dedik. Shunda qavmimiz bizga adovat qildi. Ular bizni azobladilar. Ular bizni dinimizda sinovga uchratdilar. Allohning ibodatidan butlarga ibodat qilishga qaytarmoqchi bo'lib, boshimizga misli ko'rilmagan azoblarni soldilar. Bizlar, ey podshoh, boshqalarni qo'yib, sizni yurtingizni ixtiyor qildik. Sizning oldingizda bizga zulm qilinmaydi deb umid qildik, dedi. Islom risolatini, Rasulullohning risolatini sodda, qisqa, lo'nda, yetarli qilib bayon qilib qo'ydi. 30 ga kirmagan yigit. 30 ga kirmagan yigit. Zarra aqli bor odam, insofi bor odam bu gapni eshitgandan keyin albatta bundan ta'sirlanma iloji yo'q edi. Najjoshi uni so'zlarini diqqat bilan tingladi. Najjoshi Ja'far roziyallohu anhu'dan eshitgan narsalardan xursand bo'ldi-da, keyin dedi: "Payg'ambarlaringiz sizlarga olib kelgan narsadan senda biror narsa bormi?" Ya'ni payg'ambarlar olib kelgan narsadan biror narsa bormi? "Ha", dedi. Najjoshi o'qi dedi. Ja'far roziyallohu anhu Maryam surasidan bir qancha oyatlarni o'qib berdi. Astaydu billah. Kaf ha ya ayn sod. Zikru rahmati robbika abdahu Zakariya. Iznada robbahu nida'an khafiyya. Qala robbi inni wahanal azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika robbi shaqiyya. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Kaf ha ya ayn sad. Ey Muhammad, ushbu Parvardigoringiz o'z bandasi Zakariyoga qilgan marhamatining zikri qissasidir. Eslang, Parvardigoriga xufiyona duo iltijo qilib degan edi: "Parvardigorim, dar haqiqat mening suyaklarim mo'rtlashdi. Keksalikdan boshim, sochim oqardi. Parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Men ortimda qoladigan qarindosh urug'larim mening dinimni zoya qilib yuborishlardan xavfdaman. Xotinim tug'mas bo'lib qolgan. Endi sen menga o'z dargohingdan menga va bobom Yoqub xonadoniga merosxo'r bo'ladigan bir do'st, ya'ni farzand hadiya etgin va uni o'z nazdingda rozi bo'lanadigan solih kishilardan qilgin." Ja'far ibn Abi Tolib oyatni o'qib berar ekan, Najjoshiy va uni bitriqlari, qalblari eri, ko'zlaridan yosh oqdi, soqollari hol bo'ldi. Chunki Ja'far ibn Abi Tolib o'qib bergan narsa haq edi. Va bular bu oyatni eshitib, to'g'ridan to'g'ri tushunishar edi. Ja'far roziyallohu anhu oyatlarni tugatganidan keyin Najjoshiy aytdiki: "Allohga qasamki, sen aytgan narsa bilan Iso olib kelgan narsa bir mishkotdan chiqmoqdadir." Najjoshiy oyatlardan ta'sirlandida: "Allohga qasam, sizlarni hech kimga bermayman. Meni yerimda omonlikda yashaveringlar", dedi. "Quraysh elchilarga esa sizlar ketaveringlar", dedi. "Vallohi ularni sizlarga topshirmayman", dedi. Shu bilan Amr ibn al-As mag'lub bo'lib chiqib ketdi. Ammo ertasi kuni yana bir uchrashuv bo'lishini talab qildi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.